Uyg'urlardagi vatanga berish to'lqini va Xitoyning madaniyat sayohati plani. 2025-yil 4-iyun atalmış Şinjan Uyg'ur Avtonom rayonluq hukumat tarafidan ochilgan sayohat taraqqiyoti yig'inida Şinjan madaniyat va sayohat kasb to'pi taraqqiyot yirik plani 2025-2030 e'lon qilindi. Mazkur planda Ürümçini mərkəz qılğan 3 mərkəz 4 bəlbaq və köp nöqtəlıq mədəniyyət sayahat sənayət topu quruş nişan qılınğan. Şundaqla 2030 yılı Şərqi Türkistanda sayahatçılar sanını 400 milyon adam qitimdən aşırış. Şundaqla bu sahədə 1 trilyon yuan iqtisadi qimmət yaratish nişan qılınğan. Halbuki trilyon yuanlik qimmat yaratishni maqsad qilgan bu buyuk planning keyniga kishilarning Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi haqidagi qarashlarini sistemalik burmalash va bu orqali Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini yo'shirishdek rezil maqsadlar yo'shirilgan. Uyg'ur kishilik huquq qurilishi yaqinda e'lon qilgan bir dokladda Fransiya, Germaniya, Italiya, Ispaniya, Gollandiya və Şvetsiya qatarlıq Avropa dövlətlərdəki 18 sayahat şirkətinin atalmış Şinjandakı trilyon yuanlik sayahat planıga aktiv avaz qoşuyotqanlığı aşkarlanğan. Bu şirkətlər Şərqi Türkistandakı sayahat şirkətləri bilan həmkarlaşıb Avropalıqlarni Şərqi Türkistanğa sayahatga uyushturgan. Ularning programmalarida Ürümçi, Turpan, Qashqar, Xotan Bo'libmi Janubiy Sharqiy Turkistonni asos qilgan joylar sayohat nuqtalari qilingan. Afsuslanarligi, bu joylar Uyg'urlar nüfusini asos qiladigan joylar bo'lib, keng ko'lamda tutqun qilinish, jazo lagerlariga qamalish, yo'qotilish, o'ldirilish qatorliq Uyg'urlarga qaratilgan turli ziyonkashliklar eng qabih shaklda ilib berilgan joylardir. Kishini texmi cho'chitadiğini Şərqi Türkistandakı sayohat şirkətləri sayohat programmasiga Uyg'urlarning uylarini ziyorat qilish, birga tamoq yeyish qatorliq turlarni qo'shgan. Bu xil sayohatchilik nuqul yo'sindagi chet elliklar bilan yerlik Uyg'urlar orasida bevosita munosabat o'rnatishni maqsad qilmaganligi oshkora. Aksicha, Uyg'urlar majburiy rol olgan saxta sahnalar orqali planliq va maqsadli holda sayohatchilarning kallasini yuyishni nishon qilgan. Chunki yo'chuqsiz nazorat ostida barliq haqlardan ayrilib yashayotgan Uyg'urlarning Xitoyning saxta sahnalarda rol elishni rad qila olishi asla mumkin emas. Xitoy sayohatchilik orqali Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini yolg'onga chiqarishning buyuk planini amaliylashtirayotganda muhojiratdagi Uyg'urlarda vatanga qaytish hodisasining o'ttirg'a chiqishi kishini andishiga soladigan yana bir muhim masaladir. Bo'libmi Xitoy muhojiratdagi Uyg'urlarning vatandagi oilasi bilan bo'lgan barliq aloqalarini uzib tashlaganligini inkor qilayotgan hamda g'arb davlatlaridagi sayohatchilarning Sharq Turkistonga sayohatga berish ko'payayotgan bir paytda bir qism Uyg'urlarning vatanga berib tuqqan yo'qlash, ona vataniga qaytish istaklari Xitoyni haqliq qilib, uning keng qo'rsoq Millatlar Ittifoq jamiyat muqim tashviqotining kuchli isbotidek ta'sir paydo qilmoqda. Lekin bu yerda shuni aniq demay tura olmaymizki, vatan ichidagi Uyg'urlar yillardan buyon turli shakldagi qonliq bostirishlarga, diniy e'tiqodining cheklanishlariga, madaniyat va kimliklarining yo'qotilishiga, oilalar vayron bo'lib, Uyg'ur kimligini ig'ir krizisga petib qilishda qismatga duch keldi. Bundaq bir ahvolda vatanga qaytish oddiy yo'sindagi shaxsiy tanlash emas, balki Xitoy hukumatining Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini yolg'onga chiqarish tashviqotiga moslashish hisoblanadi. Bu xil hodisalar muhojiratdagi Uyg'urlarning irqiy qirg'inchilik haqidagi o'rtaq tonishlarini ojizlashtirib qolmasdan, xalqaro jamiyatda Uyg'urlarga bo'lgan hissdoshlik va adolat tuyg'ularining susishiga yo'l ochadi. Bo'libmi xalqarada Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik qilish bilan ayblanayotgan Xitoydan muhojiratdagi Uyg'urlarning vataniga tuqqan yo'qlig'i borganlik haqidagi biror ko'rinishning tarqalishimi ko'rguvchilarning bu vaqtdagi qarashlarining o'zgarishi va Xitoyning o'z jinoyatlarini oqlashiga sharoit hozirlab berdi. Şərqi Türkistandakı sayohat nuqtalari tabiiy manzaralar bilan tarixiy joylarni asos qilsa-mu, lekin bular asosan Xitoyning siyosiy ta'qiblash siyosatlari bilan giralishib ketgan. Misolga olsak, Turpandagi Tuyuq yezisining
Tuyuq kentiga Xitoy 40 milliondan ortiq mablag' silib, 83 Uyg'ur oilasining uyini sayohat kasbi uchun farqli shaklda qayta yasab chiqqan. Andın Tuyuq kentidagi bu aileler Uyg'urlarning uzun yildan beri davomlashtirib kelayotgan normal hayotini namoyon qilgan qadimiy kent sifatida sayohatchilarga ichib etilgan. Holbuki Tuyuq yezisila emas, balki butkul Turpan viloyatida o'tgan necha 10 yillardan buyon Uyg'urlarning asrlar bo'yicha mahallashib yashash muhiti butunlay buzib tashlangan edi. Shundaq bo'libla qolmay, Uyg'urlar keng ko'lamda uy makonlaridan ko'chirilib, Xitoylar bilan aralash shaklda o'ltiraqlashtirilishga boshlagan. Uyg'ur dehqonlarining tuproqlari umumyuzlik tortib elinib, Xitoy oqqo'llariga ko'tara berilgan. Uyg'ur dehqonlari bo'lsa, yo'tkab ishga o'rinlashtirish nomida yoqi yurtlarga ko'chirilgan. Darvaqa, Xitoy tarafidan Tuyuq kentida zo'r mablag' bilan qayta yasab chiqilgan Uyg'ur kenti, Uyg'ur mahallasi va Uyg'ur uylari Uyg'urlarning realligi emas. Aksicha, Xitoyning o'z jinoyatlarini yoshirish uchun o'ynagan siyosiy o'yinlarning bir parchasi xolos. Uyg'ur kishilik huquq qurilishining bu vaqtdagi dokladida xalqarodagi sayohat shirkatlarining Xitoyning bu xil sahna o'yinlarida artistlik qilishga rozi bo'lishini tushunishning mumkin emasligi tilga ilingan. Bir millatga irqiy qirg'inchilik yurgizayotgan bir davlat bilan sayohatchilikda hamkorlashish insonparvarlikka uyg'un kelmagan bir qilmish bo'lib qolmasdan, balki yana bu shirkatlarning inoatiga ig'ir dog' tushirgan qilmishdir. Mazkur dokladda deyilishicha, Xitoy bilan sayohatchilikda hamkorlashayotgan xalqaro sayohat shirkatlari oshkorlangandan keyin ularning orasida aran 2 shirkatlar Sharq Turkistonga boradigan sayohat programmasini to'xtatgan. Demak, xalqaro sayohat shirkatlarining bu xil tanlash xarakterlik sukut qilishi Xitoyning sayohatchilikni taraqqiy qildirish nomida Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini yoshirishiga yordam qilishdan boshqa narsa emas. Yig'ib aytganda, Xitoy hokimiyati Sharq Turkistonda trillion yuanlik sayohat kasbi to'pi qurishning planini so'qiyotganda, buning Uyg'urlar va insonlikka qilinayotgan ig'ir haqorat ekanligiga ko'z yumg'ili bo'lmaydi. Chunki insonlik bo'lmagan yerda taraqqiyot va gullanish bo'lmaydi. Balki qonxo'rlik va saxtpazlikla bo'ladi. Bundaq ahvolda Yevropadagi Xitoy bilan hamkorlashayotgan sayohat shirkatlari axloqiy nuqtadan keskin bir qaror berishi zarur. Shundaq bo'lib qolmay, muhojiratdagi Uyg'urlarmi tuqqan yo'qlash, vatanni seg'inish qatorliq turli bahonalar bilan Xitoyga berish yo'lini tanlaganda, bu tanlashning reallikda Xitoyning jinoyatlarini yoshirish planiga qo'shilish va Xitoyning vakolatchisiga aylanish bo'lganligini esidan chiqarmaslik kerak. Chunki erkinlik va hurlik boshqalar tarafidan beriladigan yo'l xita emas. Balki har qanday jafo mushaqqat oldidimi tavranmay olg'a ilgirlash va qat'iy voz kechmaslik irodasiga ega kishilarla erishishga haqli bo'lgan eng qimmatli boyliqdir.